Mamlakatimizda barcha soha va tarmoqlarda amalga oshirilayotgan islohotlar albatta bugun maktabgacha ta'lim tizimida ham o'z ifodasini topmoqda. Xususan ayni paytda biz turgan ushbu Nishon tumanidagi Nuriston qo'rg'onchasida joylashgan nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishi ham bevosita mazkur hududda istiqomat qilayotgan aholining so'nggi yillar ichida bevosita maktabgacha ta'lim sohasi amalga oshirilayotgan islohotlarni o'z hayoti misolida uning yechimini ko'rayotganliklarini aytishimiz mumkin. Bevosita mazkur hududda yangi nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasining davlat xususiy sherikchiligi asosida demak faoliyat yuritishi ushbu hududda istiqomat qilayotgan 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarning maktabgacha ta'limga qamrovini 90% ga oshirdi. Bu degani esa ushbu hududda istiqomat qilayotgan har 10 nafar 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolaning 9 nafari bugun maktabgacha ta'lim tizimiga qamrab olindi. Umuman olganda so'nggi yillardagi bu kabi o'zgarishlar, yangilanishlarning shiddati bugun Qashqadaryoning har bir hududida, har bir qishloqda, mahallasida o'z ifodasini topmoqda. Bizga bu haqdagi fikrlar bilan suhbatlashish maqsadida ko'p yillar davomida tumanning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga o'z hissasini qo'shib kelgan insonlardan biri, tuman nuroniylaridan biri bo'lgan Xo'janazar aka fikrlarini bildirib o'tadilar. Xo'janazar aka, mana ko'rdingiz, ushbu hududda bugun yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini boshladi. Bu shu hudud aholisi uchun nima beradi? Albatta, maktabgacha ta'lim muassasasini ishga tushishi bu yoshlar hammani quvontiradi, lekin keksa avlod vakillarini yanada ko'proq quvontiryapti. Chunki bizda endi azaliy qadriyatlarimiz shunda, keksa avlod vakillari bolalarni ulg'aytirgandan keyin nevaralarim deb yashaydi-da. Bizning xursandchiligimiz nihoyatda cheksiz. Mana qarang, yaqin yillarda 11%gina mana qamrov bor edi. Bog'cha ta'limi tuman bo'yicha. Hozirgi kunda mana tuman bo'yicha 70%ga yetdi. Bu shaharchani o'zida 90%ga yetdi. Bu juda katta yutuq, juda katta muvaffaqiyat, juda katta xursandchilik. Mana bugun ota-onalar ham ishtirok etishdi, nuroniylar ham ishtirok etishdi. Bog'chadagi sharoitlarni ko'rib qanday bir fikrlarni aytishdi ular? Mana bog'chadagi sharoitni ko'rib, mana bu yerdagi hammasi, masalan bolalarda o'yinchoqlari yo, isitilishi yo, tozaligi, ovqatlari hammasini ko'rib ota-onalar nihoyatda xursand bo'lishdi. Mana bironta hech kim e'tiroz ham bo'lgan yo'q, mana nihoyatda xursandchilik bo'ldi. Endi shunday zamonlar kelishiga, shunday sharoitlar bo'lishiga ishonib yashagan odamlar rozi bo'lishdi bugun. Rozi bo'lishdi. Ota-onalar samarasini ko'ryapti, his etyapti? Albatta, his etyapti odamlar. Davlatimizdan ham rozi. Mana shuni qilgan tadbirkorimiz, mana davlat xususiy sherikchiligi asosida qilingan, u davlat qilib bersin deb qarab o'tirilgan yo'q. Mana harakat qilishyapti o'zlari ham. Tadbirkorlar harakat qilishyapti, mana davlat xususiy sherikchiligi asosida mana shunday muhtasham bino, mana shu 200 dan oshiq bolalarimizni maktabgacha ta'lim tarbiyasiga jalb qilib o'tiribdi. Bu katta natija. Bu katta natija. Bu boshqalarni ham mana shu tadbirkorlik qilishga yanada ko'proq kelajagimiz uchun, kelajagimiz asos bolalarimiz uchun, ilm uchun, ma'rifat uchun, mana shu ta'lim uchun poydevor qo'yib, kelajakda bolalarimizni yanada bilimli, yanada ma'rifatli, yanada aqlli bo'lishi uchun qilinayotgan ishlarga bu hamma o'zi hissa qo'shmoqchi bo'lyapti, boshqalar ham. Adam aka, aytishimiz mumkinki, so'nggi yillarda o'sha maktabgacha ta'lim tizimida amalga oshirilgan ishlar natijasida yuqorida aytib o'tilgani singari, bundan 3 yil ilgari Nishon tumani misolida aytadigan bo'lsak, 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarning atigi 11% maktabgacha ta'limga qamrab olingan bo'lsa, bugun mazkur islohotlarning samarasi natijasida ularning foizi 70% ga oshdi. Bu albatta hazilakam so'z emas, uning zamirida ko'plab bolalarning ertangi kunga bo'lgan ishonchi, umidi mujassam. Bevosita keling, endi suhbatimizni aynan tuman maktabgacha ta'lim bo'limi misol davom ettiradigan bo'lsak, ayni mazkur jarayonlarda bugun hududda qancha maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat olib boryapti, ularning qanchasi davlat xususiy sherikchiligi asosida va qanchasi bugun davlat investitsiya dasturi asosida ta'mirlab berildi? Albatta, bu islohotlarni barchasi muhtaram prezidentimizni maktabgacha ta'lim tizimiga bergan e'tiborlari ortidan yaratilgan shart-sharoitlar deb bilamiz. Men buni sifrlar bilan izohlaydigan bo'lsam, 2017-yilda bizda 10620 nafar 3-7 yoshli bolalarni atiga 11% yoki 1200 nafari davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olingan edi. Mana bugunga kelib bu ko'rsatkichimiz albatta 70%ga yetdi. Ya'ni 13620 nafar 3-7 yoshli bolalarni 9635 nafari
davlat, nodavlat maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olindi. Albatta, mana bugun biz guvohi bo'lib o'tilgan mana shu muhtasham bino ham muhtaram prezidentimizni maktabgacha ta'lim tizimida olib borayotgan dona islohotlarning natijasi deb bilamiz. Albatta, mana bu hozir bizda bundan 4 yil oldin atiga 21 ta davlat maktabgacha ta'lim muassasasi bo'lsa, bugun bu 128 taga davlat, nodavlat va davlat xususiy sherikchilikdagi maktabgacha ta'lim muassasalari tashkil etildi va yuqorida aytgan qamrov darajasiga erishdik. Albatta, bu bizni kelajagimiz bo'lgan yoshlarning birinchi foydavorni quruvchi yoshlarimizda kelajakka ishonchini, qolaversa xalqimizning ishonchini orttiryapti. Birgina nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil etishda bizda faqatgina bola qamrovi emas, mana 300 dan ortiq ishchi o'rinlar yaratildi. Bu albatta bu xalqimizda yaxshi kayfiyatiga ta'sir qilib, ertangi kunimizga ishonch bilan yashashga umid bag'ishlaydi etmoqda. Demak, aytishimiz mumkinki, bugun biz ishtirok etayotgan ushbu maktabgacha ta'lim muassasasining ochilishi ham shu hududda istiqomat qilayotgan ko'plab aholini ham bandligini ta'minlash, shu bilan bir qatorda eng asosiysi bola qamrovini bir necha barobarga oshirishga xizmat qiladi. Demak, ota-onalarimiz ham ishtirok etishyapti ekan bugun ushbu tadbirda. Assalomu alaykum. O'zingiz tanishtirasiz. Assalomu alaykum. Men Namozova Nilufar, shu bog'chada tarbiyalanuvchilarning ota-onalaridan biri bo'laman. Sharoitlarni ko'rdingiz, to'g'rimi? Quvontirdimi sizni? Judayam ajoyib, judayam ajoyib bog'cha sharoitlariga ham. Yana shu narsani aytib o'tish kerakki, bu bog'chada kerakli va yaxshi mutaxassislarni tanlab olinganligi. Farzandlarimiz bundan judayam mamnun va judayam xursand. O'zingiz xursandchiligingiz qanday bo'lyapti? Sababi endi oldin to'g'risini aytishimiz kerak, chekka bir hudud, Nuriston shaharchasi, to'g'rimi? E'tibordan chetda bo'lgan bir necha yillar davomida siz ham havas qilgansiz shahardagi bog'chalarni ko'rib, qani bizning hududda ham mana shunday bir bog'cha ochilsa-da, bizning farzandlarimiz ham shunday bir maktabgacha ta'lim muassasalarida tahsil olsa degan fikrlar o'tgan, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri aytdingiz, gapingiz to'g'ri. Shunaqa bir joyda endi bizni shunaqa bir joyda bir juda ham chiroyli va qulay sharoitlarga ega bo'lgan bog'chani kutgan edik va juda ham ajoyib bog'cha ochilgan, juda ham hamma xursand. Eng muhimi juda ham katta sovg'a bo'ldi. Eng muhimi farzandlarimizning xursandligi va mamnunligi. Ha, kun aro nimadirdan nimadir o'rganib kelyapti. Angliski yozik, masalan, rus tilini ham juda ham yaxshi bilyapti. Mentalni, arifmetikani juda ham yaxshi o'rganib, bolalarning shaxti anovsa juda ham shijoat, juda ham chiroyli, hammasi zo'r. Rahmat aytamiz bu. Sizlarga ham kattakon rahmat. Yangi yil bilan juda chiroyli bayram oldi deb sovg'a bo'ldi aytganingizdek. Hammani yangi yil bilan tabriklayman. Rahmat, albatta o'ylaymizki, mazkur maktabgacha ta'lim muassasasi sizni farzandingiz va ularga tengdosh bo'lgan yoshlarni kamolotida muhim ahamiyat kasb etadi. Albatta, yana bir narsani ta'kidlab o'tish o'rinli, bugun mazkur maktabgacha ta'lim muassasasini ochilishida bevosita qo'shni tumanlardan ham, demak, mehmonlarimiz ishtirok etishyapti. Demak, Shahrisabzdan tashrif buyurgan mehmonimizni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Sharoitlar qanaqa ekan? Juda a'lo darajada ekan. Bu hozir nechta boshqa rayonlarga bunaga yo'q. Cho'l o'rtasida qilingan. Lekin cho'l o'rtasida qilingan narsa shunchalik mehnat qilinganki, asli qo'yaverasiz. Buni qilgan odamlarga, qilgan shu prezidentimizni katta bir e'tiboriga qozongan joyiga, mashhurga bir juda ham bir minnatdorchilik bildiraman. Bu bolalar nasibimizda kelgusi yetik olim, yetik injener, yetik katta-katta odamlar bo'lishga tarafdorman. Rahmat, albatta tashakkur bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, bevosita aytib o'tishimiz kerak, ko'p bora ta'kidlanyapti. So'nggi yillar ichida bevosita maktabgacha ta'lim sohasidagi islohotlar, uni qo'llab-quvvatlash, sohaga innovatsion bir texnologiyalarni jalb etish maqsadida olib borilayotgan xayrli tashabbuslar, yangilanishlar olis hududlarda ham o'z ifodasini topyapti va shuni ham alohida ta'kidlashimiz kerak. Bugun bevosita maktabgacha ta'lim tizimida davlat xususiy sherikchiligi asosidagi mana bu kabi zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlarining ochilishi bolalarni har tomonlama qo'llab quvvatlashga xizmat qilyapti. Ana shunday tadbirkorlarimizdan biri bevosita mazkur Nuriston olmoschalari nomli davlat xususiy sherikchiligi asosidagi maktabgacha ta'lim tashkilotini, demak, qurib, bugun bolalarni o'z bag'riga chorlagan tadbirkor opamiz. Assalomu alaykum. Yangi bino muborak bo'lsin. Umuman bog'cha ochish fikri qanday bir sizda paydo bo'ldi? Assalomu alaykum. A'lon bor, xush kelibsizlar. Bu taklif tumanimiz hokimi Muxtor Quldoshimiz tomonidan taklif buyurilgan. Ya'ni bog'chamizni 3150 imtiyozli kredit oldik. 25% 3100 o'z mablag'imizdan 150 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil topdik. Hozirgi kunda mana bolalarimizni to'ldirib jalb qilish bilan ishlarni boshladik. Bugundan ochilish marosimini
Başladı. Demek bizga yetişlerge qaraganda mazkur maktabga ta'lim muassasasi 150 o'ringa mo'ljallangan ekan, lekin va yana shuni bog'chani imkoniyatlardan kelib chiqqan holda bugun qamrovni 200 taga yetkazibsiz-da, to'g'rimi? Shunday. 150 o'rinli bog'chamiz, lekin biz 200 ta bolani qamrov olish sharoitiga egamiz. Bunda mintalar arifmetikamiz bor, tillardan ingliz tili chuqur o'rganiladi, rus tili gruppalarimiz chuqur o'rganiladi. Kelajakda yana biz sport, shaxmat, shashka, gimnastika, karate yo'nalishlarini ham qo'shimcha kiritmoqchimiz. Demak, hamma sharoitlar bugun yaratildi, to'g'rimi? Bog'cha uchun bolalarni, demak, tarbiyalanishi uchun shu bilan bir qatorda tarbiyachi, pedagoglar uchun ham imkoniyatlar yaratilyapti, to'g'rimi? Albatta, albatta. Oliy ma'lumotli mutaxassislarimiz ishlab olib boryapti. Yuqori o'quv malakalarini olib kelgan, yuqori kasb egalari amalga oshiryapti. Logopedlar ishlayapti bolalarimiz bilan, nuqsoni bor bolalarimiz bilan. Ingliz tili tugaraklar yana qo'shimcha tugaraklar olib boriladi. Rus guruhlarimiz ishga olib boriladi. Hozir tayyorlov guruhlarimiz, kichik guruhlarimiz, katta guruhlarimiz va ilk yoshli guruhlarimiz ish boshlaganmiz. Ota-onalarim xursandmi? Xursand albatta, hamma xursand, tumanimiz xursand, rayonimiz, o'zimiz shaharchamiz xursand. Hamma ota-onamiz bolalarini shunday sharoitda imtiyozli bino ravishda, imtiyozli xonalarda, shinam xonalarda bolalar tarbiyalanayotgan juda ham xursand. Biz ham xursandmiz ota-onalar xursandligidan. Albatta, biz ham mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotining faoliyatiga muvaffaqiyat tilaymiz-ku, o'ylaymizki, mazkur muassasada tahsil olayotgan bolajonlarimiz kelajakda yurt ravnaqi uchun xizmat qiladigan bir yetuk insonlar bo'lib yetishishadi. Qadrli yurtdoshlar, davlatimiz rahbarining shunday bir fikrlari bor. Odamlar islohotlarning natijasini ertaga emas, uzoq kelajakda emas, aynan bugun ko'rish kerak deb. Bevosita ushbu tadbir bugun mamlakatimizda barcha soha va tarmoqlarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlar va yangilanishlarning o'zagiga tabir joiz bo'lsa aytishimiz mumkinki, ularni harakatlantiruvchi qudratli kuchga aylanib bormoqda. Bevosita aytishimiz mumkinki, maktabgacha ta'lim sohasiga bugun qaratilayotgan e'tibor ham chekka olis hududda mana shu kabi barcha imkoniyatlarni o'zida mujassam etgan zamonaviy har tomonlama qulay, demak, maktabgacha ta'lim tashkilotlarining foydalanishi misolida ham o'zining yorqin ifodasini topayapti. Demak, biz Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Nuriston qo'rg'onida o'z faoliyatini boshlagan davlat xususiy sherikchiligi asosidagi ushbu nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishidan jonli tarzda sizga bog'landik. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.